işləş. Budur mu? Baş ilmi halim. Pek bastım. Çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya hamd olsun olar. Peygamberimiz Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat ve salamlarımız bolsun. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Kadirli radyo dinleyiciler, sizler Ziyo Media Merkezi hamda Navruz radyosu orqali efir kuzatılıyorken Ma'rifat Ziyosi dasturunu tinglamoqdasiz. Bugungi dasturimizda aqida adashmaylik mavzusida bo'ladi va bu mavzuyimizni yoritib berish uchun studiyamizga O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazi jamoatchilik bilan ishlash bo'limi katta ilmiy xodimi ustozimiz Abror Domla Abdullayev bilan Abror Domla Abdullayevni taklif etganmiz. Abdulazimov. Ustozimiz Abror Domla Abdulazimovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustoz, studiyamizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, suhbatimiz avvalida aynan aqida so'zining asl ma'nosi, mazmun mohiyati haqida so'zlab o'tsangiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu ala rasulillah va ba'd. Aqida so'zi o'zi arab lug'atiga oid etimologiya hisoblanadi. Aqida lug'atda bog'lashlikni bildiradi. Aqdun deb arablarda bog'lovni aytiladi. Masalan, aqdun nikoh deydi, nikoh shartnomalarini bog'lash. Aqdul yamin deydi, masalan, qasam bog'lansa aqd kalimasini ishlatiladi. Lug'atda bir ma'nosi bog'lanishlikni bildirsa, ikkinchi ma'nosi e'tiqod qilinadigan narsalarga ishlatiladi. Ya'ni ishonch degan ma'noni ham bildiradi. İki xil ma'noda lug'atda ishlatiladi. Mana shu lug'atdan kelib chiqib ulamolar aqidani istilohda shar'iy istilohini ya'ni ma'naviy insonning ichki dunyosi, ya'ni ichki tushunchalarini g'ayb bilan bog'lanishligiga aqida deyishadi. Va bunda nimalarga e'tiqod qilish kerak, nimalarga ishonish kerakligini o'rgatadigan fanga aqida fani deyiladi. Aqidani yana o'sha ishonch ma'nosidan kelib chiqib ulamolar tasdiq ma'nosiga aloqador deyishganda aytishadiki, aqida 100% ishonish kerak bo'lgan narsalarga iymonning aqidalari deyiladi. Ya'ni biz e'tiqodimizda shakllantirishimiz kerak bo'lgan ilmiy haqiqatlar shak, shubha, gumon ustiga qurilmaslik kerak. Agar biz e'tiqodimizni to'g'ri shakllantirmoqchi bo'lsak, 100% ilmiy haqiqatga suyangan bo'lishligi kerak. Shundan, demak, e'tiqodni aqidaning ilmiy ta'rifi yuzaga chiqadi. Rahmat ustoz. Sufolayor hazratlari ushbu ilm ahamiyat haqida aqida bilmagan shayton eldur, agar 1000 yil amal deb qilsa, yeldur deya aytib o'tgan ekanlar. Keling ustoz, mazkur ilmni bugungi kundagi ahamiyat borasida ham to'xtalib o'tsangiz. Aha, albatta, Sufolayor rahmatullohi alayhi Sabotul Ojizin degan asarlari bor. O'z davrlarida, ya'ni millat tushunadigan tilda o'sha biz ilmiy madrasalarda o'qilayotgan nasafiy aqidasini o'zbekchaga bayt qilganlar. O'sha baytni boshida shu gapni gapirganlar. Aqida bilmagan shaytona eldir, agar 1000 yil amal deb qilsa yildir degan. Ya'ni amal aqidaga bog'liq o'zi. Aqidasi sog'lom odamning amallari qabul bo'ladi. Aqida nosog'lom bo'lsa, uning qilayotgan amallari to'g'ri yo'nalishga yo'nalmay qoladi. Shuning uchun aqidaning ahamiyatini ulamolar ko'p qayta-qayta ta'kidlashgan. Ilm o'zi har qanday jihatdan fazilatli hisoblanadi. Ilm o'qishlik, ilm o'rganishlik eng fazilatli amallardan. Lekin eng fazilatli ilm nimadan iborat desa, ma'lumning fazilatiga bog'liq deyishadi. Qoida bu. Qaysi ilm afzal? Ma'lumning fazilatiga bog'liq. Ya'ni ilm o'rganiladigan narsa, o'sha obyekt naqadar buyuk bo'lsa, o'rganilgan ilm shu qadar buyuk bo'ladi. Bu jihatdan Alloh subhanahu va taolodan buyuk zot yo'q. Demak, Allohni o'rganiladigan, ya'ni Allohga iymon keltirish kerak bo'lgan eng fazilatli fan hisoblanadi.
Demek akideni organiş insanın birinci manada özlüğünü yani akideni organiş insanı özlüğünü himoyası uchun eng dolzarb fan hisoblanadi. Agar akideni biz mustahkam o'rganib, to'g'ri ma'noda o'zimizda akidamizni shakllantirib olsak, birinchi
Boya kılıçlıkta bana şu carayon yüzege geldi. Bu carayon bugünge kadar 1300 yıl, 1000 yıldan aşık, 1100 yıldan beri İslam ümmetinin akidesini himoya kılarken yeryüzüde hazır 40-50 faizge yakın maturidilik akidesine mensup adamlar var. Bugünge kadar şuna kabup geldi. Şafii mezhebi usulüden akide fanını şekillendirgen İmam Eş'ari. O kişinin yani müntesipleri hem 40-50 faiz atrafıda. Umumi hesapta 90-95 faiz bu ikide katta imamın teşkil kılgan usulü bilen ahl-ı sünne vel cemaat bugünge kadar kelyapti. 4-5 faiz başka taifa adamlar var. Ular içi de bugünkü günde maturidilikini adaşken deyip gapirip yetkenler 0-0-1 faizi teşkil kılıp kımaydı. Lekin ular maturidilik ve aşarilikke tuhmat kılıçlık bilen meşgul buluşuyordu. Zaman, vakiyelik, İslam ümmetinin diniden, yani Kur'an ve sünnet menbelerinden natoğru talkın köpeyip ketken peytte İmam Maturidi Rahimahullah'ını Allah Ta'ala bu ümmetke nasip kıldı. Ve o kişi özlerine yükletilgen vazifene zaruret yüzesinden güzel üslupte ada kıldılar. Ve yazıp kaldırgan eserleri tafsirden ta'vilat-ı ahli sünne degen kitapları var. Bu eserler bugünge kadar bizni itikadımızın himayesi uchun eng samarali qoidalar majmuasi hisoblanadi. Javobingiz uchun rahmat ustoz. İslam olamidagi aqidaviy ta'limotlarni bir-biridan farqli jihatlari nimada? İslam olamida aqidaviy jihatdan ahli sunna val jamoa nomi bilan ikkita mazhab bor. Bittasi Maturidiylik, ikkinchisi Ash'ariylik. Orada asari, ya'ni ahli hadislarning aqidasi degan tushunchani ham ba'zilar talqin qiladi. Asli ahli hadislarning aqidasi degan tushunchada yozilgan uslubiy kitob yo'q. Birorta kitob yo'q. Masalan, Imom Buxoriyning qaysidir jamoaga qarshi yozgan raddiyalari bor. Raddiya uchun keltirgan dalil usullari bor, lekin boshdan boshlab oxirigacha cevap bera oladigan uslubiy qonun zavobitlari yo'q, qoidalar yo'q. Shuning uchun bugungi kunda eng ishonchli uslub bilan cevap bergan ikkita imom maktabi bor. Bittasi Ash'arilik, ikkinchisi Maturidiylik. Endi bugungi kunda hozirgi vaziyatda Maturidiylik va Ash'arilikdan uzoqlashgan qadimda Xashaviylik nomi bilan mashhur bo'lgan, bugun salafiylik nomini o'zlariga ma'qul ko'rayotgan jamoalar bor. Bular asosiy uslubiyatlarida ya'ni o'ta sathiy, yuzaki urunish bilan Maturidiylik va Ash'ariylikka tanqid nazarini tarqatishyapti. Ularni tarqatayotgan gaplari, ular atrofidagi odamlar ham tushunadigan saviyadagi mavzular emas. Shuning uchun yuzaki to'xtatishyapti, odamlar biroz ko'zlari shamg'alat bo'lyapti xolos. Ularning aqida usullari qadimda xashaviylik, mujassimmalik deyilgan. Alloh subhanahu va taologa jihat isbot qilish, Alloh subhanahu va taologa xat, chegaralar isbot qilish, a'zolar isbot qilish, bularni Qur'on va hadislarda kelgan dalillarni yuzaki ma'nosidan keltirib chiqarish, bular barchasi adashgan toifalarning bugungi inikosi xolos. Lekin aslida Qur'oni Karimdagi Allohning sifatlari to'g'risida kelgan oyat va hadislarga qanday kelgan bo'lsa shunday iymon keltiramiz, lekin uning yuzaki ma'nosini Allohga bermaymiz degan qoidani Maturidiylar o'rtaga qo'ygan. Ash'ariylar o'rtaga qo'ygan. Qadimdan Maturidiy va Ash'ariylarni doim ahli sunna val jamoa deb kelingan. Bular qo'ygan usulni ahli sunnaning usuli deyilgan. Undan tashqari yana bir jamoa dinni siyosiylashtirishga urinayotgan jamoa. Hozirgi kunda Hizb ut-Tahrir deymiz. Bu jamoa aqida masalalarida ba'zi mavzularga noto'g'ri yondashishni ko'rsatdi hayotda. Masalan, qabr azobini inkor qilish, aqliga to'g'ri kelmaydigan masalalarni inkor qilish, aql bilan isbotlanmaguncha iymonni sobit qilmaslik kabi gaplar. Bular qadimda Mu'tazila bilan mashg'ul edi nomi.
mutezilelikte aynen şu üslub vardı. Lekin bular kabirdagi azobni inkor qilish, qabr azobi yo'q narsa deyishligi aslida o'zlarining faoliyatidagi zaruratdan kelib chiqqan. Masalan, ular har ikki gapni birida xilofat o'rnatishimiz kerak. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh kalimasini yonida xilofatni o'rnatishimiz kerak degan gapni go'yoki shakllantirishdi. Har ikki gapni birida shuni gapiraverishdi. Tabii ki bazı adamlar soragan. O eskiroq qadimroq paytida. Bular yangi paydo bo'lgan. O'sha Taqiyiddin Nabahoniy bu gapni gapirib boshlaganda so'rashgan. Xilofat haqida ko'p gapirdingiz. Kalima shahodat bilan yonma-yon zikr qilyapsiz hatto ba'zi joyda. Shu qabrda bizdan xilofat haqida so'raladimi deb so'rashgan. Mashhur hadislar bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, bir inson qabrga kirsa, birinchi undan so'raladigan narsa Mar Rabbuk bo'ladi. Robbing kim? İkinci soruladigan narsa dining nima? Keyin üçüncüsü payg'ambaring kim? Üçte savolga javob bersa o'tadi odam imtihonda. Lekin qabrda xalifang kim degan savol yo'q. Bu savol yo'qligi uchun bular o'sha dining nima? Ya'ni payg'ambaring kim, Robbing kim degan savollar qatoriga xalifang kimni qo'shib qo'yganligi uchun qabrda shu savol bo'ladimi degan mantiqiy savolni berishgan. Bunga javob yo'qligi uchun boshidan, mavzuning boshidan qabr azobini inkor qilishlik uslubini ishlab chiqishgan. Ya'ni bular zarurat yuzasidan o'zlar bir e'tiqodni tashkil qilib olishgan. Shu e'tiqodlariga xalaqit qilganligi uchun hadislarni zaif yoki ohod qabul qilmaymiz deyishgan. Bu mutazilalikdan kelgan tushuncha. Mutazilalar ham vaziyatga ko'ra o'zlari qilgan e'tiqodga to'g'ri kelmagan har qanday oyat, hadislarni ta'vil qilishardi. Qandaydir boshqa ma'nosi bor deyishardi. Bizni Maturidiy aqidamiz Qur'onda kelganiga iymon keltiramiz. Imom Maturidiy aytadilar, kitobi Tauhidda nu'minu bitanzilihi va la nashtagilu bita'vilihi deydilar. Alloh qanday nozil qilgan bo'lsa, shunday iymon keltiramiz. Allohning sifatlariga iymon keltiramiz. Uning ma'nosiga mashg'ul bo'lmaymiz. Buni asl ma'nosi nima deb qidirmaymiz. Illa ba'zi o'rinlarda ma'nosiga zarurat tug'ilsa, ma'noni aytamiz. Mana bu ma'no bo'lishi mumkin. Lekin ma'no aytarkanmiz, shu keskin, bundan boshqa ma'no yo'q demaymiz. U ijtihodiy masala deymiz, deydilar. Demak, bugungi kunda ham zamonamizda mutazilalikning qisqa bir varianti hizbiylikda ko'rinadi. Qadimda mujassima bo'lgan jamoaning qandaydir varianti bugun salafiyman deyotganlarda ko'rinyapti. Yana qiziqligi xalqqa, millatga kerak bo'lmagan kalom ilmiga oid mutaxassislar o'zaro xos doirada hal qilishi kerak bo'lgan masalani ommaga olib chiqishyapti. Maqsadlari shu ommani chalg'itish, fikrlarini hech kim eshitmagan gaplar bilan bulg'ash va o'zlarini maqsadlariga shuni shu orqali erishishni xohlash. Lekin bugun ayniqsa Islom akademiyasida Maturidiy markazi tashkil qilinishi, O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazida akademiyaning magistrlari, ilmiy xodimlarining markazlarini tashkil qilish, Samarqandda muhaddislar markazi tashkil qilinishi, ilmiy bunga o'xshagan harakatlar inshaalloh katta yutuqlarga sabab bo'ladi. Lekin kamchiligimiz ko'p. Bu kamchiliklarni bartaraf qilishlik uchun mana shu ilmiy doiralar atrofida to'planishimiz kerak. Rahmat ustoz. Ko'rinib turibdiki, bugungi mavzuimiz juda ham dolzarb. Aynan shu aqida ilmi bo'yicha o'zini bilimlarini oshirmoqchi bo'lgan tinglovchilarimizga o'zimizni o'zbek tilida yozilgan qanday kitoblarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Aqida borasida yozilgan mavjud kitoblar bor. Bulardan bittasi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ilk o'qiladigan kitoblardan biri Iymon degan kitob. Bu boshlang'ich tushunchalarni beradi. Bir musulmon odamni iymonidagi boshlang'ich tushunchalar. Keyin biroz chuqurlashtirilgan fan sifatida kitoblari bor. Uni sunniy aqidalar nomi bilan nomlaganlar. Bu kitob ham o'sha ya'ni chuqurroq bilim olmoqchi bo'lgan odamlar uchun aqida masalasida juda samarali kitob hisoblanadi.
Undan tashqari yana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Tahoviyning aqidasiga yozilgan talxislari bor. Bu Anvar Shoh Badaxshoniyni talxisi. Bu ham juda mu'tabar aqida borasida kitoblardan. Undan tashqari aqida deganda biz nafaqat o'sha ya'ni aqida matnlarini sharhini, balki ruhiy tarbiyaga oid bo'lgan kitoblarni ham o'qishimiz kerak. Ruhiy tarbiya ham aqidaning ruhiy tarbiya jihati hisoblanadi. Aqida Alloh subhanahu va taolo bizni ko'rib turganligini his qilishlikni aqida o'rgatadi. Buni biz ruhiy tarbiya deyapmiz, tasavvuf deyapmiz. Aslida tasavvuf aqidani o'zagi, mag'zi. Shuning uchun ruhiy tarbiyaga oid bir qancha kitoblar bor. Buni ham ilmiy asosda o'qib o'rganib borish kerak. Lekin hali yetarlimi? Bu savol biroz muammoli, yetarli emas. Hozir bo'layotgan ishlardan men o'zim guvoh bo'ldim. O'sha Maturidiy markazida tavhidni tarjima qilinyapti. Tabsiratul Adillani tarjimasi, ta'vilot ahli sunnani tarjimalari ketyapti. Bularni tarjima qilib, bugungi zamonamizning lug'atiga moslab, voqealikka solishtirib, o'sha usullarni qaytadan jonlantirishlikka hali ehtiyojimiz bor. Ulamolarimizni bunda hamkorlikka chaqirilgan, yana boshqalarni ham bunga jalb qilingan, hatto chetdan, boshqa mamlakatdan, hattoki Azhar Sharifdan, Misrni katta oliygohidan ham ulamolar taklif tavsiya qilingan. Bu ishlar amalda oshirilyapti. Inshaalloh bular ham tarjima qilinsa, chop qilinsa, millatimizga manfaatli bo'ladi. Inshaalloh xatganingiz kelsin. Batafsil javobingiz uchun rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Afsuski bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shu sababli aynan bugungi mavzuimiz borasiga xulosaviy fikrlaringiz, bizni tinglayotgan muxlislarimizga o'z tavsiyalaringizni bildirib o'tsangiz. Salomat bo'ling. Bugun bu go'zal bir maskanga ilmiy suhbatga meni chaqirganinglar uchun alohida tashakkur. Buni tashkil qilgan, kamera ortida turgan, mikrofon sozlagan, ovoz sozlagan barcha xizmat qilayotganlarga Alloh taolo ajr mukofot bersin. Ilmiy suhbatlarni xalqimizga bo'ladigan manfaatini hech kim inkor qilmaydi. Albatta bunaqa suhbatlar ko'p bo'lsa, xalqimiz bu ilmiy suhbatlarga chanqoq, uni eshitsa va aqidamizni sof bo'lishi uchun oz bo'lsa-da bu suhbatlar hissa qo'shgan bo'lsa, boshimiz osmonga yetadi. Bizni tinglab turgan do'stlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimizni ham Alloh taolo oilalariga ulkan saodat, baxt ato qilsin. Kimni nima maqsadlari bo'lsa, Alloh taolo u maqsadlarni shariatga muvofiq bo'lishini o'zi ta'minlasin. O'ylaganlardan afzalini bersin. Bunga o'xshagan ilmiy suhbatlarni bardavom bo'lishligida Alloh taolo o'zi ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat ustoz, studiyamizga tashrif buyurib, savollarimizga bergan javoblaringiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga. Dinimizni mana shunday ezgu va insonparvar ko'rsatmalarini xalqimizga yetkazishdagi ishlaringizda Alloh taoloning o'zi yor madadkor bo'lsin. Rahmat. Muhtaram tinglovchilar, Ziyo media markazining rasmiy sayti hamda Telegram sahifasi ziyo.uz orqali, shuningdek Facebook, Instagram, YouTube, mover.uz orqali bizni kuzatib borishingiz mumkin. Eshittirish yakunida tilagimiz: Allohim har bir xonadonga fayzu baraka ato etsin, so'raganimizdan afzalini ijobat qilsin. Dastur muallifi va boshlovchi Nur Muhammad Saydullayev, ovoz rejissori Shuhrat Nazar Muhammedov. Eshittirish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning tavsiyasi asosida tayyorlandi. Keyingi dasturlarimizda yana g'oyibona diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat ustoz, salomat. Kecha qo'yib keldingiz. Ozon kameram tozasin bo'lsin. Jonlini o'chirmay turaverdim bo'lmasa. Yana suhbatimiz bora? Xudo xolis. Savol javob yana. Yo'q, mamma mavzuda bo'ladi endi buni. Ağustos'ta
bog'lama bilan qanaqa bog'lansam bo'ladi deb yozibdi kanalda. Savolim bor. Biz bog'lan turibdi-da yo. Savolim bor. Stop qildingiz? Internet internetdan foydalanish bo'ladi. Qani yana savollarni boya ketganimda hozirgina o'zgartirib yuboraman. Yo'q, biz ekin. Biz jonlida ketyapmiz qaray ham. Xo'p, boshlaymizmi? Bu sitdim. Sen kelamasan. Shuqladagi ketdim. Eshim yo'q hozir. Ovoz yaxshi yozilyaptimi? Biziki. Yaxshi bo'lyaptimi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz radio tinglovchilar, sizlar Ziyo media markazi hamda Oriya Dono radiosi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ziyo chashmasi dasturini tinglamoqdasiz. Bugungi asrimizga kelib, insoniyatning axborot sohasida tez va samarali ma'lumot olish imkoniyati juda tez kengayib bormoqda. Bunda albatta jahon axborot tarmog'i bo'lmuş internet aloqa vositasining o'rni beqiyos. Ilmu ma'rifat, axloq va odob hosil qilish oyi sananmuş Ramazon sharifning kirib kelishi. Bugungi mavzuyimizda internetdan foydalanish madaniyati yoki odoblari xususida suhbatlashamiz. Ushbu mavzuyimizni yoritib berish uchun ustozimiz Islom sivilizatsiyasi markazi ilmiy xodimi Abror Abdazimov. Abror domla Abdazimov taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustoz. Sizga yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat, salom. Ustoz, suhbatimizni internet tushunchasi, uning mazmun mohiyati va internetning ijobiy va salbiy xususiyatlari haqida boshlasak. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va sallatu ala rasulillah va ba'd. Bugun, ya'ni axborot tez almashinuvi asr davrida yashayapmiz. IT texnologiyalar eng cho'qqi ya'ni yuksaklikni zabt etgan davr va shu bilan birga bu voqea hodisalarni internetsiz tasavvur qilib bo'lmaydigan davrga keldik. Internet o'zi nima? Internet o'zi axborot almashinuv to'ri ma'nosida ishlatiladi. Aslida o'rgamchak to'ridan olingan. Butun dunyodagi axborot vositalarini bir joyga jamlash, shu to'r orqali axborot almashinuvini amalga oshirish. Buni foyda tomonlari bormi? Albatta, insoniyatning juda ko'p axborotga ehtiyoji bor. Bu ehtiyojni qondirish uchun eng tezkor vosita hisoblanadi. Bundan foydalansa yaxshi. Lekin buni salbiy jihatlari ham ko'zga ko'rinib turibdi. Chunki maqsad, niyat buzuq bo'lsa va bu orqali o'zlarini buzuq e'tiqodlarini yoki jinoiy faoliyatlarini internet orqali tarqatish va buni amalga oshirishlikka ham qulay vosita bo'lib qoldi. Buni yaxshi tomonlaridan foydalanishlikni targ'ibi tavsiyasi musulmonlarga har doim bo'lib turishligi kerak. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin degan. Mu'minlarga eslatib turing, chunki eslatma mu'minlar uchun foyda beradi. Internetdan foydalanarkanmiz, albatta uni yomon jihatlari ham borligini esdan chiqarmasligimiz, haddimizni belgilab olishligimiz, axloq normalarimiz va qonuniy chegaralarimizdan oshmagan holda
birovning haqqiga tajovuz qilmagan holda foydalanishlikka harakat qilishimiz kerak. Chunki niyatni xolis qilinmasa, bu to'rni ichida inson o'zining qopqoniga o'zi o'ralib qolishi mumkin. Shuning uchun internetdan foydalanishlikda to'g'ri niyatni qilish kerak va yaxshi, samarali, foydali ishlarda foydalanish kerak. Rahmat ustoz. Bilamizki, islomda har bir narsani o'ziga xos odobi bor. Xususan internetdan foydalanishni ham. Shuning uchun bu din ilm, ma'rifat, axloq va odob dini deyiladi. Ustoz, shu o'rinda ushbu odoblar xususida ham ma'lumot bersangiz. Avvalo, musulmon inson har doim niyatini nazorat qilish kerak. Nabi sallallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda innamal a'molu binniyat dedilar. Amallar niyatga ko'ra bo'ladi. Amal muhimda, lekin amalning ahamiyati niyatning ahamiyatiga bog'liq. Niyatni go'zal qilish kerak. Niyat go'zal bo'lgandan keyin amallar shunga ko'ra baho oladi. Biz internetga kirar ekanmiz, o'sha go'zal niyatimizni muhofaza qilishimiz kerak. Internetdan o'qiydigan, o'rganadigan yoki boshqalarga beradigan ma'lumotlarimiz albatta sof, manfaatli va oqibati yaxshilik bilan samaralanadigan ishlarga harakat qilishimiz kerak. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan yana Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Ibn Abbos aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Amallar qadarlar yozib tugatildi. Amallar yozib tugatildi, lekin niyatlar qoldi." Bir inson yaxshiligini niyat qilsa, bitta ajr oladi. Niyat qilgan zahot ajr oladi. Amalga oshirsa yana ajr oladi. O'shaning uchun biz internetga kirar ekanmiz, qaysi yo'nalishda bo'lishdan qat'i nazar, u Twittermi, Facebookmi, YouTubemi, shu tarmoqdan foydalanishdan oldin sof niyat qilishimiz kerak. Allohim, men bu tarmoqda o'zimga ham, birovga ham yaxshilik yetkazay. Birovga zulm qilishdan, birovdan zulm ko'rib qolishlikdan o'zing menga panoh bergin deb kirish kerak. Bu odoblarni boshlanishi ruhiy tomoni. Endi kirgandan keyin albatta o'zi internetning odoblaridan biri o'zingizni nomingiz bilan kirishingiz kerak. Chunki agar internet tarmog'ida inson aktivlashsa, ya'ni sir harakat bo'lib qolsa, odamlar ichida shu o'zini nomi bilan aktivlashmasa, ma'lumotlar loyqalanadi. Kim tomonidan kelayotganligini nazorat qilib bo'lmay qoladi. Va mas'uliyatsiz axborot maydonga chiqib qoladi. Bundan foydalanadigan guruhlar bor. Siyosiy ma'noda harakat qilayotgan guruhlar internetda 24 soat uyga qurib o'tiribdi. Ular nomini Jakoy qo'yib oladi yoki Ibn Umar qo'yib oladi, Umar ibn Xattob deb nomlab oladi, Ahli Sunna val Jamoa deb nomlab oladi, lekin yozayotgan narsasini qarasangiz, ularni aytayotgan gaplarini qarasangiz, o'ta katta da'volar. Xo'p, shunga ergashaman desangiz, orqasida odam yo'q. Mas'uliyati yo'q odamlar, mas'uliyatni zimmasiga olmagan profillar. Bularni bugungi iste'molda troll deyilyapti. Bularni aksariyati dushman deb qabul qilinadi. Nimaga? Bular provokatorlar. Musulmonni nomini qo'yib oladi, orqasida aniq kim shaxsiyat turganini bilmaydi. Internet odoblarida o'zining nomi bilan faoliyat yuritishlikni talab qiladi ulamolar. Agar o'zini nomini qo'ymasa, unda katta da'volarni boshqaning nomidan tarqatishlikka joiz emas. Va internet tarmog'ida harakatlanayotgan, ma'lumot olib, ma'lumot tarqatayotgan odamlar shunga o'xshagan noma'lum profillarga bee'tibor qoldirish kerak. Ularni gaplariga ishonmaslik kerak. Ular asosan e'tibor bersangiz, ko'chaga chiqishlikka, isyon qilishlikka, shunaqa narsalarga targ'ib qiladi. Ularni bu targ'ibotida, ya'ni mas'uliyat yo'q. Go'yoki kriptovalyutaga o'xshaydi bular. Ya'ni bularni javobgarligini men zimmamga olaman degan hech kim yo'q. Odamlarni tashqariga chiqishlikka, qo'liga qurol olishlikka, o'zini yaqinini o'ldirishlikka targ'ib qilishadi va amalga oshgan jinoyatga kim javob beradi? Hech kim. Internet tarmog'ining odoblaridan biri aql bilan bo'layotgan hodisalarda real profillar bilan faoliyat yuritish, ma'lumotlarni ham real profillardan olish.
noreal profillar, ular trolling deyiladi. Bular kimlardir tomonidan boshqarilayotgani aniq. Bular millatning ichida iloji boricha parokandalik, janjal to'polon, aka-ukani bir-biriga qayrash, ortada nafrat tuyg'ularini tarqatish, doim salbiy ma'lumotlarni tarqatib, odamlarni tushkunlikka tushirish vazifalarini bajarishadi. Bularni tuzog'iga ilinmaslik kerak. Internet odoblarida bu muhim. Undan tashqari tarqatayotgan ma'lumotlaringizda mualliflik huquqlariga amal qilish. Birovning narsasini o'ziniki qilib ko'rsatmaslik. Va tarqatayotgan ma'lumotlarimiz doirasida boshqaning chegarasiga tajovuz qilmaslik. Masalan, odatda siz bir ishni qilsangiz, bir maqola yozsangiz, sizga kirishib, "Manaqa yozishing kerak edi, bunga o'xshab yozishing kerak edi, mana bu joyda mana uni aytishing kerak edi" deyishlik birovning haqqiga tajovuz bu. O'sha taklifni o'zi qilaverish kerak. Bir odam sizga "Mana buni qil, buni qil" deyotgan odam o'zini sahifasida o'sha ishni qilaverish kerak. Sizga targ'ib tashviq qilyaptimi? O'zini haddi emas, chegarasi emas, o'zini sohasi emas, mutaxassisligi emas tushunmaydi. Sizga bu narsani qilishligi sizni erkingizga tajovuz hisoblanadi. Birovning erkiga tajovuz so'z erkinligiga kirmaydi. So'z erkinligidan foydalanib buni qilyapman deyish to'g'ri emas. Va mavjud qonunlarga ham amal qilish kerak. Mavjud qonunlarda boshqaning obro'siga tajovuz qilish, mavjud real profillarni haqorat qilish, ularga o'sha to'g'ridan to'g'ri kirib uni sahifasida unga tuhmatlar uyushtirish qonun doirasida javobgarlikka tortiladi aslida. Ko'pincha biz bu masalalarda vaqtimizni qizg'anib ularni javobgarlikka tortish uchun ariza qilmayapmiz-da, lekin kelajakda bu narsalar bo'lsa kerak. Odamlar bu masalalarni qonuniy jihatlariga murojaat qiladi. Masalan, shaxsan men bu ishni qilmasam ham bu bo'ladi. Ya'ni internet odoblarida bu narsalarni hozirdan o'zlashtirib borishimiz kerak. O'zlashtirsak, shunaqangi boshqalarga haqqiga, haddiga tajovuz qilmaymiz va biz ertaga javobgar bo'lib qolishlik musibatidan qutulgan bo'lamiz. Ma'lumotlaringiz uchun rahmat ustoz. Salomat. Bugungi kunda deyarli har bir inson ijtimoiy tarmoqlardan faol foydalanuvchisi hisoblanadi. Bu tarmoqlardan foydalanishning yana biz bilmagan qanday odoblari bor? Buni so'rayotganim sababi bugungi kunda turli xil oilaviy nizolarning kelib chiqishiga yoki o'zaro yaqin birodarlar bo'lgan kishilarning o'rtasida samimiy munosabatlarning buzilib ketishiga aynan ijtimoiy tarmoq sabab bo'lyapti. Mana shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Albatta, juda dolzarb masala. Bugungi kunda oilalardagi o'sha ajrashishlar, o'rtadagi sovuqchilik, katta janjallarni eng katta sabablaridan biri ijtimoiy tarmoq ekanligini odamlar e'tirof qilyapti. Statistikalarda bu bor. Nimaga? Begona erkak bilan begona ayol o'rtasidagi yozishmalar, o'ta yaqinlashib ketish, ya'ni ilmiy savol-javobdan tashqari yoki zaruriy kasbiy savol-javobdan tashqari o'ta iliq munosabatlarga kirishib ketish, o'ta yaqinlashib ketish oqibatida katta-katta sovuqchiliklar, janjallarga sabab bo'lyapti. Demak, bunday vaziyatlarda ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'g'itlariga amal qilishimiz kerak. Payg'ambar alayhi sollatu vasallam begona erkak bilan begona ayolni yolg'iz qolishidan qaytarganlar. O'sha shaxsiy qutichada, shaxsiy xat yozish almashinuvida begona erkak bilan begona ayolning yozishuvi doirasi haddi hududi bo'lishi kerak. Kasbdosh bo'lishi mumkin yoki ba'zi zaruriy ishlarda savol-javobi bo'lishi mumkin, uni muammosi yo'q. Lekin o'ta jiddiylashib ketish, begona erkak bilan begona ayol o'rtasida nikoh yo'q yoki eri bor ayol bilan begona erkakni bunaqa masalalarda jiddiylashib ketishi oxir oqibati katta-katta sovuqchiliklarga va hatto jinoyatlarga sabab bo'lyapti. Ba'zi xonadonlarda hozir eshitib turibmiz, ba'zi joylarda o'sha begona erkak bilan yozishib o'ldim kuydim qilgan xatlari qo'lga tushib qolgani uchun er xotinini o'ldirdi deyishyapti. Bunaqa narsalar bo'lyapti hayotda. Buni odoblarga amal qilish kerak.
Alloh subhanahu va taolo ko'rib turganligini esdan chiqarmaslik kerak. Alloh taolo hisob kitob qilib turganligini bilish kerak. Endi masalan ayollar dini saviyalarini oshirish uchun internet tarmog'ida kirib dindan, shariatdan gapirayotgan ba'zi mutaxassislarga savol berishadi. Uni ham o'sha shaxsiy xat qutilariga yozishadi. Bunaqa paytlarda o'sha savol berilgan doirani o'ziga chegaralanish kerak. Jiddiylashib, o'ta shaxsiy hayotiy masalalarga aralashib ketmaslik kerak. Ayollarga ham bunaqa tavsiya, o'zlariga zarur narsani so'rashdan boshqa tomonga o'tmasligi kerak. Keyin yana shunaqa odoblardan biri, ikkita odamni o'rtasidagi husumatdan bir odam savol so'raydi. Savol so'raganda o'zini hodisasini aytib beradi. Asli bundoq edim, mana qaydim, undoq bo'ldi, o'rtog'im menga xiyonat qildi. Yoki ayol kishi yozadi, bunday bo'ldi, bundoq bo'ldi, erim menga xiyonat qildi deydi. Savol beriluvchi taraf ikkinchi tarafni eshitmaguncha unga javob bera olmaydi axir. Mana shu odoblardan biri ikki tarafning haqqiga tegishli masalalarda bir tarafni gapi bilan xulosa qilib javob bermaslik kerak. İki tarafını eşitilişliğe imkan tuğduruş gerek. Keyin, ondan keyin bir hulasiye kilise boladı. Yani şunaka adablardan biri, sizni mutahassisliginiz bolmagan masalada sizden internette adamlar narsa soraydı. Soragan da onu mutahassiske yöneltiriş gerek. Hamma narsanı bilişke mecburmaz insan. Bilmeydigen kop narsamız var. Bilmedigi mi? Bilmeyi ben deyiş gerek. Yöneltiriş gerek. Talak, nikah, aile masalaları da savol qilishadi. Buni darrov dini idoraga, fatvo bo'limiga, imomlarga murojaat qilishligini tavsiya qilish kerak. Chunki internet tarmog'ida berilgan savollar ko'pincha bir yoqlama bo'ladi. Uni o'sha fatvo bo'limiga, mavzuni ishtirokchilari bilan yig'ib borilsa, masala oydinlashadi. Shikoyat qilayotgan odam ko'pincha aybdor bo'lib qolishi mumkin. O'zini aybini yopishlik uchun shikoyatni boshlayotgan bo'lishi mumkin. Bunaqa masalalarni yechimida ham shoshqaloqlik qilmaslik kerak. Va yana shunga o'xshagan odoblardan biri noma'lum profillarning targ'ib tashviqlariga uchmaslik kerak. Hozir ko'paydi bu. Ramazon yaqinlashsa yana ko'payadi. Kelinglar, Suriyaga kelib biz bilan birga jihod qilamiz deydiganlar bor. Kela olmasanglar pul bilan jihod qilinglar. Zakotingizni bizga beringlar, yuboringlar deyotganlar bor. Bular yosh bolalar, islomni to'g'ri tushunmagan, kimningdir siyosatiga qurbon bo'lgan odamlar. Internetda ularni qo'yayotgan yosh bolaning portlatib yuborilgani rasmi yoki o'zini harbiy kiyimda tushib go'zal ko'rsatgan suratiga aldanmaslik kerak. Ular chaqirayotgan joyda unaqa go'zal hayot yo'q. Ular chaqirayotgan joyda unaqa islomiy ular siz bilan bizga talqin qilayotgan deymas. Hozirgi kunda mana shu bugungi kunda ular chaqirayotgan joydagi eng katta odamlar diplomatik stolga o'tirib, demokratik asoslar to'g'risida kelishyapti. Islomiy davlat jihod qilamiz degan odamlar demokratiya tarafdori bo'lib qolishdi hozir shu kunda. Pastdagi odamlarning aksariyati ularni demokratiyasini qo'lida qo'g'irchoqqa aylandi. Shundoq ekan internet tarmoqlari orqali jihodga mol bilan yordam beringlar deyotgan odamlarga ham aldanmaslik kerak. Bu ham og'ir oqibatlarga olib keladi. Har tomonlama. Bunga aldangan yoshlarimiz joni bilan buni ya'ni jazosini o'tayapti ko'p joylarda. Bo'lmasa hayotiga zomin bo'lyapti. Bunga yordam bergan, ko'maklashgan odamlarning ko'pchiligi dunyosini isrof qilyapti va buni javobgarligi hali turibdi. Shuning uchun bunaqa oldi-berdi masalalar, oilaviy masalalar, ikkita sherikni o'rtasidagi muomala masalalarida ham shoshqaloqlik qilmasligimiz kerak. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Aynan bugungi kunda fitna uyushtirayotgan, aynan internetdagi fitnalardan ogoh bo'lish ham davrimizning taqozosi hisoblanadi. Aynan mana shu haqida ham to'xtalsangiz, yuqorida aytib o'tdingiz, qo'shimcha sifatida. Internetdagi fitnalar to'xtamaydi. Fitnalarni fitna ekanligini ajratish hammani ham qo'lidan kelmaydi. Salaf ulamolarimiz aytishardiki, fitnani kelmasdan oldin biladiganlar ulamolar bo'ladi. Fitna kelib ketgandan keyin biladiganlar johillar bo'ladi.
fitnani kelmasdan oldin bilish uchun ulamolarga murojaat qilish kerak. Har bitta masalada bizni xalqimizni o'zini imomi bo'lish kerak, o'zini ustozi bo'lish kerak. Va bu ustozi e'tiborli, mu'tabar odamlar bo'lish kerak. Dini, diyonati ma'lum, ilmiy salohiyati ma'lum odamlar bo'lish kerak. Noma'lum odamni Qur'on oyatini o'qiyapti-yu deb u aytgan ma'noga ergashib ketavermaslik kerak. Chunki Qur'oni Karimning haq ekanligida shubha yo'q, lekin unga ma'no aytayotgan odamning ilmiy saviyasida shubha bor. Shuning uchun buni ajrata bilishlik uchun mutaxassis bo'lgan, haqiqiy ma'noda madrasa bitirgan, ustoz ko'rgan, ustozlarga murojaat qilishimiz kerak. Fitnalar to'xtalmaydi. Hani yuqorida aytdik, troll profillar bilan fitna uyushtirish uchun 24 soat internet tarmog'ida o'tirgan vazifadorlar bor. Masalan, 24 soat bir odamni orqasidan kuzatib, faqat shuni gap so'zlarini montaj qilishlik bir bitta shaxsni qo'ldan kelmaydi u. U eplolmaydi, uni yemog'i bor, ichmog'i bor, oilasi bordir. U 24 soat bir odamni ustida bunaqa ish qilishlik uchun bir tashkilot ishlash kerak. Fitna tashkilotlari bor. Xalq bir odamning gapini qabul qilayotganligi uchun uni gapini qabul qilmaydigan vaziyatga keltirish rejasi bilan harakat qiladigan trolling fitna guruhlari bor. Ularga aldanmaslik kerak. Hozir ijtimoiy tarmoqda mashhur ular. Mashhurligi trolling bilan, fitnasi bilan. Birorta xalq uchun manfaatli mavzusi yo'q ularni. Qachon bir musulmonlarga zarar bo'ladigan bo'lsa yoki orqasidan ularni sotish, kimgadir ularni ya'ni qamatib yuborish, ularni orqasidan ya'ni qo'pol qilib jargon bilan aytganda kazyollik, quloqlik qilish bo'lsa, trolling qilib o'tirishibdi. Nomini falonchi pistonchi qo'yib olgan, lekin bir shaxsni nimaga bu bunaqa, buni qamamaysizlarmi? Buni manaqa ishi bor, buni qamamaysizlarmi deb trolling qilishyapti. Demak, bu komanda bular. Bular o'tirishib, bunga vazifador bo'lishgan. Nimaga? Fitnani bamayli xotin amalga oshirish uchun. Fitnaga qarshi chiqib turgan ulamolarimiz, talabalar va aktiv blogerlarni obro'sizlantirish uchun ular qo'ldan kelgan harakatni qilishyapti. Bu fitnalarni siyosiy jihati ham bor. Xalqni tashqariga chiqarish uchun urinishlar. Jin Sharp degan odamni o'sha diktaturadan demokratiyaga o'tish usullari degan kitobi bor. Bu kitobda mana shu fitna nazariyalarini alohida urg'u bergan. Xalqni ko'chaga chiqarib olishlik uchun nimadan bo'lsa foydalanish kerak degan. Chiqqandan keyin uni yo'naltirish oson. Xalq olomon vaziyatiga keltirilsa, u olomonni boshqarish oson. To olomon vaziyatiga kelguncha bosqichlar bor. O'sha bosqichlarda olomon vaziyati qopqoniga tushmaslik uchun ulamolarga quloq solish kerak. Ulamolar xalqni xalq vaziyatida ushlab tura oladigan yo'lboshchilar hisoblanadi. Ularga quloq tutish kerak, ularni aytgan ko'rsatmalarga amal qilish kerak. Fitnalardan inshaalloh shu yo'l bilan qutulamiz. Ularning soxta da'vosiga ishonib, shoshqaloqlik qilmaslikni albatta, albatta, albatta shunday. Rahmat ustoz. Afsuski bizga ajratilgan vaqt yana o'zini qo'yishiga e'tibormoqda. Shu sababli bugungi aynan internetdan foydalanish odoblari borasidagi mavzuyimizda xulosaviy fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Xulosa qilib aytsak, internet albatta foydali maydon. Bu maydonni to'g'rilik bilan, yaxshilik bilan to'ldirishda hissa qo'shishimiz kerak. Internetda hozir yaxshilik ko'pmi, yomonlik ko'pmi desangiz, yomonlik ko'p. Lekin yaxshilik oz bo'lsa-da ko'p yomonlikni tarozisini bosadi. Qur'oni Karim bizga xabar beradi. Mu'minlardan 10 kishi, mu'minlardan 20 kishi, mu'minlarga muxolif bo'lgan kofirlardan 200 tagi kuchi yetadi deydi. Qur'onning bu miqyosi yaxshilik 20 dona bo'lsa, 200 ta yomonlikka teng keladi degani. Biz oz bo'lsak ham bo'lishimiz kerak internetda. Bo'lishimiz 20 ta yaxshilikni targ'ib qiluvchi 200 ta yomonlikni targ'ib qiluvchining o'rnini bosa oladi. Agar bizni sonimiz kamaysa, unda fitna va balolar ko'payadi. Biz sonimizni ko'paytirishimiz kerak. Niyatimizni xolis qilishimiz kerak. Mutaxassislarimiz aktivlashishi kerak. Ya'ni maydonni chiroyli, go'zal ma'lumotlar bilan to'ldirishimiz kerak va albatta o'sha fitnalardan har xil buzuqchilikka, talotumga targ'ib qiluvchi
fitne nazariyelerden ihtiyat buluşumuz gerek. Gözümüzden açışımız gerek. Çünkü ilgari imkaniyeti çekerelengen siyasi cinayetçiler bugün internet arkalı bu imkaniyetini keng miqyosda amalga aşırış yaptı. Juda katta to'ntarishlar avvalo internetda bo'lgan. Hamma to'ntarish mana shu yaqin atrofda bo'lgan inqiloblarni revolyutsiya deb nomlansak, barchasi internet orqali boshlangan. Biz bu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Nimaga? Bularning oqibati faqat va faqat xalqqa zarar bo'ladi. Hech qachon xalq manfaat, foyda ko'rmaydi bu narsalardan. Internetdan umumiy olinadigan xulosa shulardan iborat. Alloh taolo barchalarimizni yaxshilikka xizmat qilib, yaxshilik da'vatchisi bo'lib, yaxshilik himoyachisi bo'lishlik martabasida bardavom qilsin. Rahmat, salomat bo'lingiz. Inshaalloh aytganingiz ustoz, savollarimizga bergan javoblaringiz, mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ma'naviyatimiz, dinimiz yo'lidagi xayrli faoliyatingizda Alloh taoloning o'zi yor madadkor bo'lsin. Amin, salomat bo'ling. Qadrli tinglovchilar, Ziyo Media Markazi hamda Oriya Dono radiosining Ziyo chashmasi dasturida internetdan foydalanish madaniyati deb nomlangan eshitirishni tingladingiz. Keyingi dasturlarimizda yana g'oyibona diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat, salomat. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Vaqtingiz ayami kelganingiz uchun.